Съёмка dan kiyindim desalaringiz, bolalaringizga yoki o'zlaringizga yoki oilalaringizga ham shunaqa imkoniyatdan foydalanishlaringiz mumkin. Yoshligida ko'rgan bo'lsa, bilgan bo'lsa, oyliklaringizga 50% dan 70% gacha ustama beradi. Qarang, masalan, 1 million so'm pul olsangiz, ustiga davlat o'zini hisobidan 500 ming yana qo'shib beradi. 5 million olsang, 2,5 million, 7,5 million so'm. O'qituvchilar, o'quvchilar, ota onalar Sensor aka o'quv markazida shu hammamizni farzandimiz yetuk, kamol inson bo'lsa, hammaga yaxshi. Sizlarga отдельно rahmat, bachalarni shu o'qitib, tayyorlab, qiziqtirib. O'g'lim ikkinchi sertifikat olyapti, ikkinchisini, xudo xohlasa, qolganlarini ham umid qilaman yaxshi tarbiyalab, o'qitib berishlaringizda. Aqliy mehnat yaxshimi yoki Aqliy mehnat yaxshida, albatta aqliy mehnat. Qishlog'imizda hamma keladi. Endi hozir kompyuter yo'q, telefonda behruz, mana to'g'irlab ber, mana deb ishxonamga boradi. Ishxonamda 15 ta boks bo'lsa, hammasi keladi. Avvalan sizlarga rahmat, hammalaringizga.